Вкус очень надо. Лимон. Поэтому Do'stlar, иммунитет. Biza Fransiyada mana Ikromjon bilan birga mana shu pichoqni menga tabrikladilar, mana shu pichoqni menga berdilar. От души, от От души mana shuni mana Именной. Saqlab qolaman, har doim eslab duo qilib yuraman. Именной. Именной bu trend nima edi oti buni? Ну, Opinel. Opinel, Opinel, чистый французский, короче. Original. Original. Rahmat, do'stim. Hozir bitta quchoqlab qo'yaman sizni, shoshmang. Endi mantini olaylik. Вот, manti bu eksklyuziv, do'stlar. Buni mantini furani ichida tayyorlashni o'zi ham bir san'at. Mana bu ukamiz Farruxbek, samarqandlik do'stimiz, ukamiz. Молодец bu. Kecha osh qilib berdi, mana bugun manti qilib beryapti. Давай, do'stim, bitta mana shuni esdalikka ikkalamiz tushaylik aka uka bo'lib mana. Rahmat lekin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, gap yo'q. Mana anorlarni kesdik o'sha pichoqda, xudo xohlasa. Этот Вася, давай что-нибудь скажи, братан. Из nimadan? Ukrainadan do'stimiz. Sog' bo'lasizlar, Fransiyadan salom hammaga. Fransiyani gullari, sevgilari sizlar bilan, biza bilan birga. Kontent original.